assalomu alaykum kanalimning aziz obunachilari sovi skitchenga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan juda ham mazali Barbeki bif taomini tayyorlaymiz va shu taomimizni yoniga ko'katlardan salat tayyorlab o'tamiz kuzatib tursangiz hammasini ko'rib o'tishingla mumkin endi esa boshlaymiz birinchi bob taomimizni qovurib olamiz qozonimizga sakson milli o'simli yog'ini solib qizdirib olamiz va to'rt yuz besh yuz mol yoki qo'y go'sht kerak bo'ladi taxminan bir bir yarim santimetr katta kichkinalikda qilib turib to'rtburchak shakliga keltirib to'g'rab olamiz va qizib turgan yog'imizga solib qovurishni boshlaymiz taxminan bir daqiqachalar qovurganimizdan so'ng bizaga ikki dona piyoz kerak bo'ladi shunaqa shaklda to'g'rab olamiz juda ham yupqa qilib yubormaymiz taxminan ikki uch millimetr qalinlikda bo'lishi kerak piyozimizni qalinligi yana bir daqiqalar qovurib olganimizdan so'ng bir choy qoshiqda tuz yarim choy qoshiq kashnich urug'i tabga ko'ra qora muruch va ketidan esa quritilgan sarimsoq piyoz solib olamiz yokida свежийsi bo'lsa свежийsidan ziravorlarimiz aralashib ketgunigacha bitta aralashtirib olib va go'shtimizni suvi to chiqib ketgunigacha ustini o'n daqiqalarga yopib qaynatib qo'yamiz olovni esa baland olovda turishi kerak mana o'n daqiqalardan so'ng shunaqa holatga keladi endi esa mana aralashtirib ham ko'rsataman va qolgan masalliqlarimizni solsak ham bo'ladi ko'rib turganinglazdek go'shtni suvlari uncha qolmagan endi bir piyolada suv solamiz Tosh shu suvimiz qaynashga kelgunigacha bizga lavr yaproqlari kerak bo'ladi shuni ustiga solib olamiz 2-3 dona lavr yaprog'i va yarim soatga ustini yopdimlab qo'yamiz Go'shimiz tayyor bo'lgunigacha guruch pishirib beradigan apparatimizga guruch solib pishirib olamiz buyoqda manda ikki yarim piyolada yuvilgan guruch yuvib turib ishlatamiz va bizga uch piyolada suv kerak bo'ladi shuni solib olamiz oxirgi piyolasi endi siz ziravorlarni keltirib to'g'irlab solamiz Bu yerda tuz tabga ko'ra tuz solamiz zarchava va muruch solgan partim o'chib ketibdi xohishga ko'ra muruch ham solsanlar bo'ladi hamma narsasini solib olganimizdan so'ng endi yoqib qo'yamiz bu ham pishib turadi ovqatimizga o'ttiz daqiqa ham o'tdi mana ko'rib turganingizdek pishib tayyor bo'lgan faqatgina bizaga qirq besh grammda barbeki sous kerak bo'ladi shuni solib olib bitta aralashtirib olamiz va yana o'n o'n besh daqiqalarga ustini yopib qo'ysak barbeki sousini tamlari go'shtlarimizga o'tib juda ham mazali bo'lib pishadi mana o'n besh daqiqadan so'ng go'shtimiz ham pishdi guruchlarimiz ham pishdi tayyor mana guruch ham juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqqan dona dona bo'lib man bu yerda basmati guruchini ishlatganman yana xohishga ko'ra uyda nima guruchimiz bo'lsa ishlatsak ham bo'ladi bu basmati guruchi juda ham yengil guruch bo'lgani sababli tez hazm bo'ladi endi galimiz salatimizga keldi bizaga ke besh olti dona salat barglari kerak bo'ladi oldindan to'g'rab olganman yarimta qizil bulg'ori bir dona pomidori va bir dona bodring hamma sabzavotlarni ketma ketlikda solamiz selderey va ko'k piyoz iloji boricha oldini to'g'rab olganman va bitta dona sabzini qirg'ichdan o'tkazib solamiz yaxshilab aralashtirib olamiz avokado kerak bo'ladi shu avokadoni yarmini ishlatganman o'rtasidan kesib ikkiga bo'lib olamiz va qoshig'imiz orqali chiqazib olib endi esa xohishga ko'ra shakllab berib to'g'rab olamiz mana shunaqa qilib to'g'rab olganman endi salatimizni ustiga qo'yib olamiz uyda nima souslarimiz bo'lsa salat uchun ishlatsak bo'ladi man balzamik uksusdan ishlatganman shu balzamik uksusni mazasi juda ham yoqadi ko'pincha salatlarimga shundan ishlataman lekin pesto sousi ham juda ham yaxshi chunki asosan rayhondan tayyorlangani sababli rayhonni mazalari kelib turadi salatimiz ham tayyor juda ham chiroyli bo'lib chiqdi bemalol dasturxon stoliga tortsak ham bo'ladi guruch bilan go'shtimizni ham tarelkalarga solib oldim ko'rib turganinglardek Barbekyu bif taomimizni albatta tayyorlab ko'ringlar sizlarga ham yoqadi degan umiddaman agarda videomiz sizlar uchun foydali bo'layotgan bo'lsa obuna bo'lishni va like bosishni unutmangiz. sizlar bilan esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha rahmat sog' bo'linglar